qanday qilib biznes ochish kerak? Birinchi navbatda qo'rquvingizni unuting. Siz biznes ochganingiz uchun hech kim sizni qamab qo'ymaydi. Ja borsa, agar o'sha biznesingizni yurita olmasangiz, mabodo soliqlarni to'lamasangiz, biznes ochganingizdan keyin ja borsa sizni jarimaga tortishligi mumkin. Atak sizga hech kim oborib sizni bir jinoiy javobgarlikka tortmaydi. Shuning uchun biznes ochishda umuman qo'rqmang. Shartda boring oching. O'zi qiyin emas biznes ochish. Nima qilish kerak? Birinchi biznes rejasini tuzib oling. Biznes rejasini bank uchun emas, kredit olishga biznes reja so'rashadi bankda. Men uni aytayotganim yo'q. O'zingizni biznesingizni rejasini tuzing. O'zi nima sotmoqchisiz? Nech puldan sotmoqchisiz va u sizga nech pulga tushyapti? Va raqobatchilaringizda shu mahsulot narxi nech pul? Shu savollarga javob topingda keyin biznes bemalol ochsangiz bo'ladi.